Oye, babas, ben geç kovamam. Hazır bolam, hazır, bana. Bana, sıkkını mazza kılıp yiysen. Al, bunu kov. Oye, yine şu mu? Oy, ne mi? Ortalarım üstümden kulu attı. Ne mi kuladı bolam? Uyu o kadar yaksın, onu hakkımayın. Al, soval, bunu kov. Oy canım, pul verin. Ortalarım bilen kırıp bana başkana da okutlanmak için mi? Hamayla, ma, bunu kov. Buldum, yetedim. Hı? Kim ku bu? Kızım, nimasi kim? Ham buni, ham buni olib yesam bo'ldi. O'rtoqlarim ustimdan kuladi. Solaqo, tez-tez. Rahmat, ayjon. Ibram, nima yesan, ey, Ibram. Sal chaqqaroq bo'lsang bo'lmaydimi? Kechasam kech uxlading. Yana kech qolaman desam, bo'ling, bo'ling deb. Kivoqli uxlaganingda voqli turib ketar deb aytabinga. Oyjon, bekor o'tiribman. Men darslarim ko'p edi, darslarimni qilib qop ketdim. Ha, bo'pti. Bora qol. Kech qolasan, chop. Lafruz! Lafruz! Voy, qayerdasan? Voy, ha? Assalomu alaykum. Yodamsan? Yaxshi bo'lsin. Sog'lar, yaxshi bo'lsin. Yo, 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 yo. Menga tomizg'i bergan. Öz, ligi katı utmakçıydım. Karasam tamızı kalmaktı. Otur, otur, otur. Ha, ha, ha. Vay, kudayım, ey. Kızın okşu ketti mi? Ha, ha, ketti okşu. Ha, yaşı. Vay, zorga cönettim okşu. Ha, ne ge? Vay, bu orkası yem somaksan değil. Bari, bozun sizge bozun. Rahmat. Ne ge zorga cönettin? Opa, filanı kurmuyorsunuz mu? Hazır görüşlerini. Pul versem kim dedi? Ha, uydan tayyor sıkına ovqat berib olman. Hozircha qizlarga ham qiyin. Maktabda o'quvchilarga ham qiyin. Qizlarga har narsaga pul kerak. Unga sarf qiladi, bunga sarf qiladi. Hali ruchkasi tugaydi, hali qog'ozi tugaydi. Hamma yoq qimmat bo'lib ketgan. Yaxshi qilsam berib. Mayli. Eng asosiysi yaxshi o'qisin. Bilimli bo'lsin. Halicha o'qishga kirgandan keyin bu qiyinchiliklar orqada qolib ketadi. Ko'rmagandek bo'lib ketasan. Ha, aytgancha Ano, xorijda opam bilan telefonlashib turibsanmi? Voy, ha, telefonlashdim. Kechigina gaplashuvdim. SMS'lashib chiqdim ertalabgacha. Bechoraga rost rahmim kelyapti. Nega? Og'ir xastalik uchrab qopti. Yonda bironta bir dardini aytadigan hech kim bo'lmasa, sho'ring qurg'urga qiyindi. Ketildi shu. Birov bilan birovning ishi yo'q. Kimki kim kiryapti, kimki kim chiqyapti. Hattoki tansa ovqat qilsa o'zi bo'kayib yeb o'tiradi. Qo'shinning haqqi bor deb olib chiqmaydi. To'g'ri aytasiz. Beoqibatlar. Chet elda qiyin. Qaytgancha opa, u menga ko'p pul jo'natmoqchi. Yo'q, erdan qolgan meroslarni yetim yesirlarga, nogironlarga tarqatmoqchi. Faqat men orqali. Kim? Ha? Qanaqasiga? Rostdan jo'natar ekanmi? Ha, rostdan. Mana ishonmasiz mana SMS'lari mana rasmlar qarang. Pullarni qarang. Hammasini ko'rsatdi-yu. Ha, mana hamma pullar. Bular ortganlari. Menga jo'natmoqchi bo'lganlari. Mana. Mana. Voy toba. Mana ahvolini ko'ryapsizmi? Ko'zi yonib turibdi-ku buningni. O'ladigan odamga o'xshamaydi-ku bu. Voy, voy, axir. Bu endi yashashdan umidini uzmagan ayol-da. Yo, men kasalxonada shuncha ishlagan bo'lsam, kasal odamni bunaqa ahvolda ko'rmaganman. Hammasi tushkunlikka tushib, g'amlarga botib o'tiradi. Lekin bu chaqnab kulib turibdi, qara. Voy, opa, o'ladiganga o'xshamaydi. Bu o'zi shunaqa qarab yashashga intilyapti-da, endi nima endi kasal bo'ldim deb yotmaydi-yu, ona o'ligini bilib. Mayli, ehtiyot bo'l. Kim? Ehson qilmoqchi ekan. Ha, o'zini yurtida ham kambag'allar ko'p-ku. A o'shalarga bersin. Sanga kuni qoptimi? A uni farzandi bo'lmasa, farzandi ko'p qiynalganlarga pul bering, mani duo qilsin deyapti. Siz ishonmaysiz, opa? Yo, o'shalarda yo'q ekanmi ko'p farzandlilar? Ha? A o'shalarga bersa bo'lmaydimi? O'tga tarqatib ham bo'pti, qarindosh urug'iga ham tarqatib bo'pti. Bu ortganlar ekan. Ha, mayli, ehtiyot bo'lganda. A qancha pul jo'natmoqchi? 180 ming. Dollardan? Voy, so'mda jo'natmaydi, chet eldan.
Ya astagfirullah, şunca pula. Ben karı şunca pula ogen indeki sen tane bu masa geri. Vay Dilafriz hanım, yaşlı mı sizdir? Sizleşke ötemez şekeri. Vay koy siz çiyem, ne kadar bu miyim hani? Ne karı, ben çok gereğmez. 1000 dolar bile sen yeterdi. Bol size 1000 dolar eylemsin. Bu pullarını bir sımı gitmeyeyim ben. Bu puldan yetimlerine bir cevabımı açacağım değil. Hemen yetim yeselerine nagrolarına tarqataman. Bereket o. Niyetinge yet. Oy. Etken eskisin. Üstüm soğuk kaldı. Oy katı uçuşum bu mi kaladı kege? Çıkayım hop, yenge birine itip durama çıkayım. Hop. Katı uğandan ki hop çıkı bireme. Hop hop. Eh, adami. Şuna kısa hile insanlığım bora gene. Ziyora, hali ham uxlamadingmi bolam? Charchaganlarim juda ham ko'p edi-da. Bor, uxlagin, qaragin, soat 12 dan oshdi. Tur, ertalab tura olmaysan. Ber, bo'ldi. Oyi, mana faqat soat 4 da turg'izing. 4 da? Nima qilasan 4 da ertalabdan? 4 da darslarimni turib qilaman, bo'lmasa ulgurmayman. Ha, bo'pti. Buzingni qo'yib qo'yaman. Bora qo'y qizim. Mana o'qishlar qilsin. Jopo qasalim. Ey, boringa shukr. Salam, o'qishlar kirib olsin. Eh, yoshli, yoshli. Voy. Emine payo. Salom, aziz singlim, hali uxlamadingizmi? Uzr. Avvalroq gaplasha olmadim, muolaja xonasida edim. Opa, uxlamadım. Ahvolingiz yaxshimi? Bu muolajalar odamni juda ham lanch qilib qo'ydi. Shunga sizga ancha vaqt javob bera olmadim. Hayron bo'lmang, azizim. Meni duo qiling. Ahvolim borgan sari og'irlashmoqda. Opa jon. Siz uchun tunu kun duodaman. Alloh shifo bersin. Singlim, yana takror so'rayman. Sizga ishonsam bo'ladimi? Ushbu xayriya loyihasini amalga oshira olasizmi? Axir sizga katta pul jo'natmoqchiman. Shu haqda gap ketyapti. Opajon, menga ishonishingiz mumkin. Ahvolingizni ko'rib, sizga chin dildan yordam bermoqchiman. Aytganingizdek, hamma pullaringizni beva bechoralarga, yetim yesirlarga tarqataman. Azizim, faqat bu haqda hech kim ayta ko'rmang. Axir bu juda katta pul, bu sir faqat ikkimiz oramizda bo'lsin. Xo'p. Xo'p. Siz aytganingizdek bo'ladi. Qanaqa yaxshi inson bora. Qiga yaxshiligini hech kimga bildirmaydi. Qo'shda ketib qo'ydim-ku. Mayli, etmas. Bugun kechqurun bank menejeri kasalxonaga keladi va ushbu loyihalarni barcha qonuniy hujjatlarni tayyorlaydi. U kelishdan oldin menga shaxsiy ma'lumotlaringizni jo'natib qo'ying. To'liq ismi, familiyangiz, manzil, telefon raqam, elektron pochta, shaxsiy guvohnomangiz nusxasi. Xo'p. Xo'p, jo'nataman. Hozir jo'natib qo'yaman. Ey xudoyim, o'zingga shukr. Menga shunday xayrli ishni nasib qilgani uchun. Emil xonim pullarni 30% ni o'zingizga olib qoling dedi. Qolganini kambag'allarga tarqating deb tayinladi. Yo'q. Uni bir tiyiniga ham tegmayman. Bizning yashashimiz yomon emas-ku. Hamma narsamiz bor. O'zingga shukr. Erim yaqinda pul jo'natsa,
qarzlarimizdan ham qutulamiz. Uylarimizni ham ta'mirlaymiz. Bizga birovning puli kerak emas. Erim yuborgan pullarni olsam, eng avval qaynonamga yordam beraman. Keyin qaynsinimga yordam beraman. Bechora 6 ta bola bilan rosa qiynalyapti. Uyini tomini yopishga qarashamiz. O'g'lini o'ylantiramiz. To'yladi, massa qilib o'ynaymiz. Keyin o'sha pullardan o'zimizni qabristonni obod qilishga sarflayman. Yo'llarimizni asfalt qildiraman. Qancha orzu-havaslarim bor. Hammasiga erishaman, Xudo xolisa. Xayriyadan ortgan pullarni esa mahallaning eski binosini yangi o'quv markaz ochib, bolalarni bepul o'qitaman. Qachongacha shahardan qatnab sarson bo'lishadi. O'zimizni qishlog'ini ham gullatish kerak axir. Ey Alloh, o'zingga shukr, yaxshi insonlarni ro'paroy qilganingga. Tayyorlashib kelib ketgancha. Yaxshi o'qigan, xo'pmi? 5 baholiga o'qini qataring, so'p bo'ldi bola. Assalomu alaykum. Meni ismim Baksevar Amantayev. Men bugun yukingizni yetkazish uchun yuborilgan diplomatik agentman. Bir necha daqiqa oldin Toshkentga keldim. Hozir boshxona nazoratidaman. Va alaykum assalom. Xo'p, xursandman. Boshqona nazorati xodimlari bilan muzokaradan so'ng yukingizni rasmiylashtirib, narxi 500 AQSh dollar tashkil qiladi. To'lov o'tkazilishi bilan yukingizni darhol yetkazib beraman. Voy. 500 dollar to'lashim kerak ekanmi? Men 500 dollar to'lashim kerakmi? Ha, zudlik bilan to'lamasangiz yukingizni ola olmaysiz. Tezroq biror bir banketga borib, dollarlarni so'mga aylantirib tashlab yuboring. Voy, banket. Xo'p, mayli. Shu dollar qatta olaman. Olsin. Kimni so'rasam kina? 30 daqiqada. Kimdan ko'raychi? Assalomu alaykum. Alo. Ha, o'ke, yaxshimisan? Menga qara. Seni boshqonada ishlaydigan tanishlaring bormi? Ha, opa. Biroq aynim ishlaydi. Chet tildan katta miqdorda pul kelsa yoki shunga o'xshagan narsa kelsa, shuni rasmiylashtirish uchun pul to'lash shartmi yo'qmi? O'shani shu do'stingdan so'rab ber. Nimasini so'rayman? Opa. Albatta to'laysiz-da. Yukining qiymatiga qarab ma'lum miqdorda davlat boji to'lanadi. Ha, demak aldamabdi-da. Tinchlikmi opa? Bu deyman, pochcham Rossiyadan kattaroq narsa jo'natadilarmi deyman. Yo'q-e, pochcha emas. Bo'pti, bo'ldi. Kelinglar, sen bilib oldim-ku. Xo'p. Qaytgacha oy uydamidilar? Ha, ha, uydalar, keling. Bilasanmi, menga shoshilinch 500 dollar kerak edi. Ertaga qaytaraman.
Yaqinda akam pul jo'natgandi. Oyim to'yiga deb yig'ayotgandilar. So'rab ko'ray. Bir kunga bo'lsa berib turarlar balki. Bo'pti. Hozir boraman, xo'p? Xo'p. Voy, oyimdan pul olmasam bo'lmaydi. Menga ishonish shuncha pulni yuboryapti-yu. Siz ko'chada yuradimi? Ertaga qaytaraman, onam beradilar. Tezroq kel. Voy, akam, 5 minut kutib turing. Hozir tez chiqaman, xo'p? Xo'p, opa, faqat iltimos, tezroq chiqing. Xo'p, xo'p. Alo. Va, javob yaxshimisan? Va, ishdaman hozir. Bitta opani kutib o'tirdim. Qaytgandir, kirib ketdi. Va, ana klientingga aytib qo'y, hozir ozgina kechroq qolar ekan deb qo'y. Yana atkasi qormasin. Bo'pti, xo'p, chiqdi. Telefon qo'raman hozir. Hali panetga bormadingizmi? Yaqinlashdim. Karta raqamini tashlang. Hozir tashlayman. Pulni jo'natganingizdan keyin menga to'lov orqali chekni rasmini olib yuboring. Xo'p. Ozgina qoldimi? Yaxshi bo'ldi. Pulni ham jo'natdim. Siz chekni jo'natasan. Ana. Mana aytganingizdek pulni jo'natdim, chekni ham. Endi nima qilay? Opa, men o'zim sizga javobni aytaman, aloqada bo'lib turing. Ha, ungacha uyga borib ovqatlarimni qilaman. Skanerlar tugadi va natijalar chiqdi. Yaxshi. Chetdan pul olib kirish juda murakkab jarayonda. Opa, boshxona xodimlari yukki ichida dollar borligini sezib qolishdi. Endi nima bo'ladi? Axir hammasini qonuniy degandingiz-ku. Hozir men aeroportdaman. Pul yuborish jinoyati bilan hibsga olindim. Voy o'lsin. Va organ xodimlari tinmay so'roq qilishyapti. Voy o'lsin, shu yetmadi. Nega axir? Nima bo'ldi? Tezroq yoza qolsa-chi. Ular yana 400 dollar pul talab qilishyapti, opa, iltimos. Meni bu yerdan qutqaring. Axir yaxshi niyatda bir ayolni iltimosini bajaraman deb kelganman. Men ham bor yo'g'i bir vakilman. 400 dollar?
sizni tushundim, lekin buncha pul menda yo'q. Boya 500 ni onamdan qarz olib keldim, ertaga berib yuboraman deb. Boshqa qarz oladigan pulim yo'q. Opa tushuning, agar hozir o'zda muammoni hal qilmasak, sizni ham hibsga olishadi. Astag'firlo. Bor yo'g'i 400 dollar, shu bilan hammasi hal bo'ladi. Men bu yerda qutqaring va sizga yukingizni yo'naltaman. Voy bo'lsin. Nima bo'ladi endi hibsga? Qamab qo'ysa ya. Xo'p, kim? Men pul topib sizga jo'nataman. Harakat qilaman. Voy o'zi, kimdan jo'natdim? Kimdan so'rasam ekan? Onamdan so'rolmayman. Qo'shnimalik bilan so'rab tursammikin? Nima deyman? Samkina. Yana pulga tushdim. Voy, nimaga javob berishmayapti-ya? Tushganimga 5 soat bo'ldi-ya. Pulni olguncha yozdi, qayta yozdi. Mazlub bobom gap to'g'rimikin? Aldagan bo'lsa-ya. Endi nima qilaman? Ey xudoim. Uyam javob bermayapti. Javob bering, pulni olish uchun qayerga boray? Yuqoriga o't. O't yuqoriga. Qani ilohim, tinchlik xotir javobingizni oling bo'lsam. O'zim bir xabar olaman deb chiqib kelaman deb turuvdim. Ne ko'rinmaysan? Tinchlikmi, nima bo'ldi? Boshimga bir yomon ish tushdi. Nima bo'ldi? Voy. Gapirsang-chi yuragim yormasdan. Nima? Rossiyadan yomon xabar keldimi? Yo, bolalaringga bir narsa bo'ldimi? Yo'q. Nima bo'ldi? Aytolmayman, aytolmayman. Nimaga aytolmaysan? Aytmasang nimaga chiqding? Ayt, nima bo'ldi? Shu tushdim, pulga tushdim. Qanaqa qilib? Ha? Men qara, onangdek bo'lib qolganman, gapir. Onamni yaxshi ko'rgan uchun edim. Ay. Ana borku, qaysi tanishgan chet ellik ayol. Ana opaymi? Ha, o'sha. Turqi yoqmagandi o'shani. Hech ham turqi yoqmagan edi. Aytdim-ku, ko'zi yonib turibdi, bu kasalmasligimdim, dedim. Hammasini sezar ekan, sizga bizga kirsam bo'lar ekan. Mana qarang, ishonmasiz SMS'larni. Qanaqa ishontirdim aka mana. Mana ush katta pulini ham jo'natdim. Boshxonaga 500 dollar jo'natsangiz, sizga olib borib beradi dedi. Kimdan olding? Onamdan oldim. Deki aytganim yo'q. Keyin mana 400 dollar berib turing. Melisa olib ketishdi, bermasam qamalaman dedi. Yoki meni ham itni qamalasa. Uni qayda olding? Uni qo'shnimiz qotirxonaga ketib qoldi. Voy, chato bo'lib tushunsa. Hay, men senga aytgandim-a, hay, ishonib qolmagin.
biroz maslahat so'rasa endi nima bo'lardi, a? Men aytdim o'sha kuni, a? Telefon qilsa, agar menga telefon qil, birgalashib bajaraylik shu ishlarni. Aytib, aldamasa kerak dedim-da, kasalligini ko'rsatdi, pullarini ko'rsatdi. Bilsaysan, menda ular ko'zingizni o'ynatgansiz. Yerim bilsa o'ldiradi, yerim bilsa o'ldiradi. Bildim emas, menga qara, o'zingni bas. Bo'larish bo'pti, taqdiringda bor ekan. Endi qara. Nima qilamiz? Yig'lab sig'lab hamma sirni ochmagan endi. Hech narsadan bo'lmaganda yurasan, tushundingmi? Topamiz, xudo xolasa. Qattan. Adoyat qizadi. Ularga ham boqqan balo bordir. Ma ahmoq. Qizimni yirtiq sumkasi bor, o'g'limni yirtiq oyoq kiyimiga pul bermasdan mana ahvol. Bolalarni tejab o'tirgan. Uy ro'zg'ordan tejagan odam shunaqa kuyib qoladi. Mayli, siqilma. Seni sog'lig'ing bolalariga kerak, bo'ptimi? Siqilma. Hammasi yaxshi bo'ladi. Pul topiladigan narsa. Sog'liq topilmaydi, sog'liq. Xo'p. Sog'ligiga qara. To'xtamasang, choy olib kelayapman. Voy, yo'q, og'ir bo'ldi. Yo, sal o'zingni bosasan, yalpiz choyni olib kelaman, o'z pakayish. Hozir. Ey xudoy men. Nega bunaqa bo'ldi? Axir men birini bir tiniga xiyonat qilmasdim. Hech kimni dilini og'ritmasdim. Harom yemasdim. Nega bunday bo'ldi? Nega? Bechora erim 3 yildan beri musofirchilikda yuribdi. Bolam chaqamdi. Endi nima bo'ladi? Bolalarimga biron-bir narsa olib bermadim. Pulimni tejaydi. Nega? Nega bunaqa qildim? Ey xudoy men. Kim degan odam bo'ldim? Xo'jayinimga nima deb javob beraman? Bilsa aniq. Nima qilaman? Qattan qarz to'layman. Shunchalik odamlar bormi? Birovni haqidan qo'rqishmasmikan, ey Xudoyim. O'zing to'g'ri yo'l ko'rsat. Faqat o'zing to'g'ri yo'l ko'rsat. Madoba. Oo. Uydamisiz? Ha, hozir. Kim aka? Voy. Ha, uyga kirmaysan. Assalomu alaykum, yaxshi. To'g'ri kirib bor. Rahmat. Uzr, bezovta qildim. Tushdingmi? Shaharga nima qildi? Ertalab kecha uxlamaganga o'xshaysan. Bunaqa ahvolda qanaqa uxlayman? Xayolim joyida emas. Aytgancha shaharga o'tib kelay. Nimaga? Bilsalarga uchraray, balkim biror bir yordam berib qolishar. Ayolni topish qiyin. Endi chiqmagan jondan umid. Ha. Aytgancha qizim ketgan edi o'qishga. O'g'lim bir o'zi. Xabar olib turing. Xabar olaman. Bo'pti, xo'p. Keyin bu ish mahalladagilar bilmas. Erim quloq ketib bo'lsa. Bilasanmi meni? Xudoma. Men qara, o'g'ling chiqarib yubora qol, ovqatini tayyor ovqatlantiraman. Duo qiling. İlahi müşkülleri yoksa olsa ağır. Ay Huday Bey. Benim maqsadim yaxshilik qilish edi. Siz aytgan ayol suratdagi mana bu ayol emasmi? Voy. Siz buni qayerdan taniysiz? Xuddi shu o'zi-ku. Opa, bu ayol firibgar. Sizga o'xshagan 4 ta ayolni chuv tushirib siz mana 5-si bo'lib o'tiribsiz. Sizdan oldin ham ishonuvchan, sodda odamlardan foydalanib, ularni katta miqdordagi pullarni o'zlashtirgan. Bitta tumandan bir oyning ichida mana 4 ta ariza tushgan. Men tushunmayman, do'pa.
Nega shu ishlarni boshida emasda, bosh borib devorga tekkandan keyin hamma pulni tanimagan, begona, boshqa yurtdagi odamga tashlab berib, chuchishgandan keyin bizga kelasiz? Nima uchun? Mana ishondim de, bechara rahmim keldi, kasalman dedi. Men ham savob ishga qo'l uray dedim. Shu darajada ishontirdi, bilasizmi? Aslida bular qing'ir ishlarni maqsad qiladi, mana shunaqangiz sizga o'xshagan sodda odamlarni ishontirish uchun qarmoq tashlaydi. Ana undan keyin o'zlari chet elda yolg'on profil yoki akkauntlarni ochib, soxta rasmlar bilan sizni ishonchingizga kiradi va sizdan pul undiradi va oradan g'oyib bo'ladi. Aytayapman-ku, mana sizga o'xshagan 4 ta odamni chuvchurgan bular. Siz 5-inchisi. Yana bechora deysiz. Qanaqa bechora? Siz bechorasiz aslida. Ular uchiga chiqqan firibgar, tovlamachku. Sizga o'xshagan sodda, go'l odamlardan foydalanib pullarni oladi. Kim biladi o'zi hozir qayerda mazza qilib, yayrab, yashnab yuribdi ekan. Men nima qilaman? O'g'an qarzlarim qanday qaytaraman? Qattan topaman bularni aytdi. Endi ularni o'sha bo'lmaydimi? Shuncha pulga kirib qolamanmi? Bir amallab bering, jon ukam. Unda siz hozir chiqasizda yordamchimga ariza qoldirasiz. U bilan qayerda qanday gaplashgansiz? Telegram, Instagram, qaysi sahifada nima munosabat bilan chat yozishmalaringiz bo'lsa, hammasini ilova qilib arizaga kirgizasiz. Ovozli xabar bo'lsa, hammasini yordamchimga tashlab bering. Biz iloji boricha qidirishga, xalqaro qidiruvga berib, uni topishga harakat qilamiz, lekin topilishi dargumon opa. Odatda bunaqangi firibgarlar boshqa davlatda turib o'zlarini jinoiy ishlarini amalga oshirishadi. Puxta o'ylangan reja bilan. Sababi qo'lga tushmaslik. Biz qancha matbuot orqali, televideniya orqali chiqishlar qilamiz. Shunga ham e'tibor bermasdan baribir aldanib qolaverasizlar-da. Endi aldamagan odam hammani ham o'ziga o'xshatarkan deykan. Bunchalik sodda bo'lmaylar-da opa. Aytgandek, telefon raqamingizni ham qoldiring. Agar biror yangilik chiqadigan bo'lsa, sizga bog'lanishimiz uchun. Rahmat, aka, baraka toping. Yaxshi boring. Endi nima qilaman, qattan topaman ularni. Shunchalik ham gung bo'lamanmi? Opa, tinchlikmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Uyizga boruvdim. Milisa xonaga ketdi deyishdi. Tinchlikmi, opa? Sho'rim qurdi ekan. Sho'rim qurdi. Nimaga yig'ladingiz? So'rama, gapirma. Gapirma, qo'y. Opa, yuring, o'tib turmaylik, yuring, mashinada gaplashamiz. Qo'limga hech narsa sig'mayapti. Mayli, yuring, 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 mashinada gaplashamiz. Yig'lashingizni qarayman, opa. Gapiring opa endi. Nima bo'ldi? Ishqilib o'sha aytgan ayolim SMSlashdi. Juda ham yaxshi, to'g'ri gapirdi hamma narsani. Rasmlarini ko'rsatdi, uy joyini ko'rsatdi. Yetim yesirlarga yordam beramiz dedi. Mana shu savob ishga qo'shila qolay dedim. Bilasan-ku, yaxshi ko'raman-ku savob ish qilishni. Mana shunchalik chet elda bo'lsa ham yaxshilik qilmoqchi ekan deb xursand bo'lib ishonib siflarini ko'rsatdi. Mana ishonmasang, mana ko'r mana. Ha, opa. Mana, mana. Ko'r? Ko'rdim. Eh. O'zim soddagina opaman. Hali ham shu odatingiz qolmagan. Bilmayman, nima qilaman. Men ham hayronman, nimaga deb so'ramaganimni qarang. Onamlardan o'shanga pul olgan ekansiz-da. Ha, aytolmadim. Hech bo'lmasa birog'iz aytganingizda. Mayli opa, siqilmang, bo'lar ish bo'ldi. Arzimaydi siqilishingizga. Bir yo'lini topamiz. Endi men ham ishondim de, 500 dollar yuborsangiz, sizga shu pullarni jo'nataman dedi. Yana 400 dedi. Hammani o'zingizdek ko'rasiz. Opa, hamma ham sizga o'xshagan yaxshi odam emas. Bahrom, endi nima qilaman? Qarzlarni qanaqa to'layman? Ey xudoy, men bo'chim bilib qolsa. Opa, siz o'ylamang, hammasi yaxshi bo'ladi. Men borman-ku. Hammasini yo'lini topamiz. Arzimaydi siqilishingizga, opa. Hozir uyga bora qolaylik. Hech qayerga borgim bilmayapti, hech qayerga. Jenny. Alo. Nima? Dadi? Bu
Qo'ching ketdi. Qachon? Xo'p, xo'p. Xo'p. Nima? Oy, bahram, qo'ching ketdi. Qo'cham ketdilar. Qilaman. Voy, nimasini o'ylaysiz? Bahram, nima qilaman? Yo'q, o'zingizni bosing, opa. Hammasi yaxshi bo'ladi. Qo'ying, hozir uyga boramiz-da unda. Bafurcha hammasini gaplashamiz. Yo'q, qo'ching ketma. Iltimos, nima qilib bo'lsa ketma, jon bahram. Opa. Amallab turayman. Yur, yur ket. O'zingizni bosing. Bo'ldi, hammasi yaxshi bo'ladi. O'ylamang siz. Voy, xudoim. Ye. Opa, siz ham ovora qilib qo'ydim. Yo'q, ovorasi yo'q. Voy, o'zim uyimdek bo'lib qoldi. Har kuni kunda kunara shetdiman. Voy, jiqja qilibsiz-da. Aylanib keting. O'zim o'rgilay. Yo'q, qaytib keldim. Yaxshi, rahmat. O'z yaxshi keldingizmi? Rahmat. Ishlaringiz yaxshimi? Rahmat, yaxshi. Voy, zap kelibsiz-da. Voy, ogohlantirganingizda boshqacha kutib olardim. Endi surpriz bo'lsin dedim-da. Yaxshi. Uydagilar hammasi yaxshi o'tiribdi. Yaxshi, hammasi yaxshi. Sog'liklaringiz. Xudoga shukr. Yaxshimi? Mana o'zi ham kelib qoldi. Dilafrizxon keldinglarmi? Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bormisiz? Sog' salomatmisiz? O'zgarib ketibsanmi? Endi o'zingiz yaxshimisiz? Charchamadingizmi? Qay yaxshi bo'lib keldinglar. Rahmat. Bay qara. Etib qo'ymabsiz-da tergalar. Qilib kutib olardim. Endi surpriz bo'lsin dedim-da. Ha, surprizingizdan. 3 yil deganda kelyapmiz, xotin uyda yo'q. Sababli. Hamay qara, doktorlar nima dedi? Qanaqa? Yaxshi, yaxshi hammasi. Navbat tashxislar nima dedi? Yo'q, buni qo'rqinchli emas, yaxshi. Qo'rqinchli emasmi? Ha, yaxshi. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Ha, endi bo'ladi. Hayolla, endi. Yo'q, oling. Hamay qara. Dostonbek kelganiga chiroyli qilib ovqat qilmaymiz, biz surpriz qilamiz. Osh qilinglar, osh. Osh yemaganimizga 3 yil bo'ldi-da. Uyning oshini. Bo'ldi, bo'ldi. Chiroyli qilib osh qilamiz. Rahmat, rahmat. Yuraqa. Ol narsalaringni, beta turmasin. Yur, yur, yur. Yaxshiyamsiz borsiz. Yaxshimisiz? Yuzingiz o'zingiz. Men qara, gapimiz bir yerdan chiqsin. Xo'pmi? Men ishlayman, balki ikkiga borgansan. O'sha doktorlar qaraydi. Aldab qo'ymagin-da. Voy, yaxshiyamsiz borsiz. Oyjon, qarang, dadam menga nima olib keldilar. Voy, yarashibdi. Yumush chiroy juda ham chiroyli. Voy, razbering bilganini qara, adi. Baraka topsa uyim joyi deganday bu. Qani, tezroq oshib boshlaymiz. Yo, bismillah rahmon rahim. Qani, sabzi piyozingni olib kel. Yuragim o'ynab ketdi. Men o'ynaydi. Qani, bismillah rahmon rahim. Ilohim. Qani, ber. Ber. Qani, bu pichog'iga narsa olib kelmabsan? Hozir. Xayoling joyida emas-a? Voy, tavba qildim. Xayoling joyiga yig'ishtirib ol. Nima qilasan? A? Shuncha qarzim qanaqa to'layman? O'ylama. Qattan olaman. Hoy. O'ylama dedim. Ye, o'zing sog'lig'ingni o'yla. Bunaqada kasal bo'lib qolasan-ku. Qarang, jahlini chiqib turishini bilsa bilasmi nima qiladi? Tinch qo'ymaydi mani. Hech qisi yo'q. O'ylamasa bo'ldi. Ahmoq, ahmoq, ishonib. Hey, yig'ilib yurib bildirib qo'yasan hozir. Jim o'tir. Man ertangni anu gap pulim, mani galim. 600 dollar qo'lim ketyapti. O'shani beraman. Qolganida ham u yoq bu yoqdan mana ukang ham qarab turmasa kerak. Ukang ham berar. Ha, mangacha kuzgacha bersak bo'ldi. Oy, baraka topmini, yaxshi ham siz borsiz. Bo'ldi, o'ylama. O'ylama. Bor, guruch purishlarni tozalat, qozonni olovga qo'y. Unaqada osh tayyor bo'lib qoladi. Ha, hozir. Tavba qildi, menimcha endi shunga siqilmasa. Sog'lig'ingni o'ylasang-chi. Voy, tavba. Nima qilding, qozonni qo'ydingmi? Qo'ydim. Ering ko'z yoshingni ko'rsatma, bilib qoladi. Ey, menga qara. Telefon deganu SMS'lar ham yo'qot. Voy, o'chirdingiz. Yozganlari bor-u? O'zingiz yozganlaring, uni yozganlar javoblarini hammasini o'chir. O, yaxshi ham aytdingiz, xayolim shu yerda edi. O'chirdingmi? Chiqib kelmaydigan qilib o'chirdingmi? Ish qilib bir balosini bos. Yo'q, o'chirdim, o'chirdim. Voy, xudo.
Mana yaxshi ham bugun keldingiz-a. Hozir ham qattan kelyapsan. Sen nima derdim? Nima derdim? Baxrim etib qo'ysa nima bo'lardi? Hech qisi yo'q. Og'irroq bo'lasgina. Qanchalik qo'rqib, avotir olsang, shuncha vahma bo'lib ko'rinadi. Jim. O'ynab kulib ishini qil. Xursand bo'lgan kelganidan. Kelganidan ro'y, hali bildirib qo'yasan, qilib. Xo'p. Beryar. Yo, o'zim martamansan, qozonga qara, qozonga yo qo'y, tezroq bo'ladi. Bilib qolmasin kishi. Ha? Bilib qolmaydi. Voy, so'rayverma dedim, bilmaydi. Qanaqa qo'rqoq ayol ekan, tavba qildim. Boshda aytdim unga. Voy, ehtiyot bo'l. Har xil odamlar bo'ladi. Odami gapiga quloq solmaydi-da, endi nima qilaman deb yuribdi. Tavba. Ana, mamnaqa savzatda deying yo'qmi? Juda ko'p kesib yuborman mamma. Qanoqlim? Aha. Qanaqani bosh kelmaymiz? Qana. U qana. Voy, kuchingiz ko'payib ketibdimi? Qana bos. Voy! Yutding, maladets. Qani endi bu qo'lda ko'raylik-chi. Chap qo'ling qanaqa ekan? Voy, yaxshi, yaxshi. Aha. Qana. Voy, qani. Ozgina qoldi. Qana. Yana ozgina. Ha. Voy! Maladets, polvon bo'lib ketibsan-u, ha? O'qishlar qala endi? 5. 5mi hammasi? Dumli 5 ham bormi? Yo'q. Faqat dumsiz, ha? Yaxshi, sochlaringni qara. Oyi, men keldim. Ana opang ham keldi. Keldim. Assalomu alaykum, oyi, yaxshimisiz? Adam keldilar. Adam keldilarmi? Nijon. Qizaloqim. Qalaysan? Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Bo'ylarimni qarab ketgandim. Onasi bo'ylarini qara. Menga tenglashib qopti-ya, qani. Bir to'yib ko'rib olay. Ona qizim mana. O'qishlaring yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Yaxshi yuribsanmi? Nega kelishingizni menga aytmadingiz, dadajon? Maktabdan qolib sizni kutib olardim. Surpriz bo'lsin dedim-da, surpriz. Zo'r surpriz qilibsiz. Siz juda ham sog'inib ketgandim. Asal qizim. Men yaxshiligi. Zo'r bitta surprizim bor. Yo'q-e? Ha. O'quv markazimizda bo'lgan olimpiadada eng yuqori ballni qo'lga kiritganim uchun grant yutib oldim. Yo'q-e? Do'sta. Ana! Ko'rdingizmi dadajonisi bu bekor yurgani yo'q. Shunaqa buni. Faqat o'qidi. Buni surpriz desa bo'ladi. Menga rahmat deng. Mani qizimda? Mani qizimda? Zo'r, zo'r surpriz bo'pti. Bo'lmasa onasi sog'a salomlarimni ber. Zo'r bo'l. Juda zo'r narsani olib kelganman. Seni shunaqa o'rin olishingni bilib, oldindan sezganda kompyuter olganman. Rahmat. Bungacha kichkinaga Kichkinani sog'larini berib bo'lganman. Qara, qanaqa porim qilib qo'ydim buni. Onasiga yo'q ekan-da, onasiga. Bor. Onasiga alohida. Shunday gapi. Ana shunda jonni kirgizadigani. Yuroq qizim, keyin tez-tez xo'p. Ko'rsat sog'larini ber. Hozir. Ha, polvon, zo'r ishlab bo'pti-yu, ha? Xudoga shukr. Dadajon, endi ketmaysizmi? Yo'q, endi ketmayman xudo xolasa. Hammamiz birga mazza qilib yashaymiz. Xudoga shukr. Uyga ham kelib oldim. O'z uyingda bo'lish qanchalik mazza. Dilafruz? Dilafruz? Aytmoqchi. Kechqurunga akalarim, singillarim kelar ekan. Juda yaxshi bo'pti. Ha. Shunga bir bozorga borib kelsam, kamko'sni olib kelardim. Keyin bir go'sh ham olaman. Kechqurunga bir kabob qo'rlik qilamiz, ha? O'tiramiz. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Xo'p, yaxshi borib keling. Xo'p, rahmat. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Xo'p, yaxshi borib keling. Ha, bolajon. Opa kelyapsizmi? Ob havolaga ko'nikib qoldingiz. Ha, xudoga shukr, yaxshi. Qayerga ketyapsiz? Bozorga tushib chiqay. Ha, yaxshi borib keling. Ha, alo, zelenlardan ko'proq oling, salat qilamiz. Bo'ldi, xo'p. Oy, opa, yaxshi ham chiqdingiz, yaxshimisiz? Qarang.
bilib qo'ymadimi? Yo'q, yo'q, kayfiyat yaxshi, bilasizmi nimaga? Qizim qo'shimcha o'qishidan grant yutdi. Voy, tabriklayman. Ishona adasi, tabriklayman. Kayfiyatlar a'lo, kiysiz, yaxshi, yaxshi, juda zo'r. O'ziga Bahrom qarzlarim to'layman dedi, ukam yaxshi ham bor-e. Men mana Qodir bob bilan gaplashdim. Pulingni sekin-sekin olasan. Hech kim bilmasin, otlinga ham etmagin dedim. Hech kim yetmaydi. Voy, yaxshi bo'pti. Yaxshi ham siz borsak, agar bo'lmagansa, dunyo ko'zimga qorong bo'lib ketardi, opa. Borisiga shukr. Bozorga ketdi, kechqurun mehmon keladi. Ha, qaynukalarim kelishar ekan. O'shanga dimlama qilaman, bozor uchir qilamanli. Dasturxondan bezatib turgin deb ketdi. Shirin yaxshi. Bo'lsa pishiruvlarni tezlatayim. Men kelinlarga aytdim, ko'k somsa qilishar. Yaxshi qilibsiz.